نه فقط اوزبیگ ادبیات تاریخده بلکه عموما دنیا ادبیات تاریخده یکی دنیانی دنیادگی باشقه ساخالرنی تاریخی نظر تشلایدگن موسیک ایاللر حق ده سوز کتکنده ایال وکیللر یکی ایال ایجادکارلر حق ده سوز کتکنده اولارگه علاقه ده ینگیچه بر نقطه نظردن قرش عادت بولگن خصوصا نادره حق ده گپرگنمزده هم اونه فقط که ایجادکار ایماز بر آنه ایکنلیگین هم تصور قلشمز ممکن بولاده مخلرهایم نادره 19 اصر ادبیاتنین یتوک وکیل است و عموماً او ازبیک ادبیات ده علاقه ده ازنین اردگه موقعی که ایگه مخلرهایم نادره نین حیات اولیگه نظر تشلمه چی بولسیک اولا او حقیده اگه تاریخی منبالر و تذکیرلرنه کرب چکشمز کرک بولاده چونکه نادره شنده بر زمان ده یشاده که بو پایت ده تاریخی اثرلر یازش تذکیرلر یازش علاقاچان انانه تسوگه کرگن ایده نادره 1792 یل اندجان حاکم رحمان قلبینین آیلسته دنیاگه کلاده انقراغ نادره Qo'qon xoni Olimxonning tog'asining qizi edi va Olimxon 1807 yili Nodirani Umarxonga nikohlab beradi. Manbalarda yozilishicha Amir Umarxon bilan Nodiraning o'sha bir-biriga muhabbati juda baland bo'lgan. Nodiraning o'zi devoni debochalarda ham bu haqda yaxshigina fikrlarini aytib o'tadi. Nodira Qo'qon xonligiga kelganida Umarxon Marg'ilonning hokimi edi. Va mana shu Marg'ilonning hokimi bo'lib yurgan paytida Olimxon vafot etadi va xonlik Umarxonga qoladi. Mana shu paytdan boshlab Nodiraning zimmasiga ham muayyan bir vazifalar yuklanadi. Bu davr 19 asrni oladigan bo'lsak, juda ham bir talofatlarga to'la bir davr bo'lgan, chunki bu yoqda Buxoro amirligi, Xiva xonligi va Umman xonliklar o'rtasida o'sha kelishmovchiliklarni boshlanayotgan bir davri deb ham aytishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunday bir sharoitda Nodira ham ijod qildi, ham o'sha xonlikda o'zining atrofiga yetuk shoiralarni yig'a boshladi. Biz tarixdan yaxshi bilamiz, mana shu Nodira zamonida Uvaysi aynan Umarxonning dargohida o'zini bir maktabini tashkil etishga muvaffaq bo'lgan. Albatta, bunga Nodiraning ham qissasi qo'shilgan deb aytishimiz mumkin va qizlarning bu yerda o'qib tarbiyalanishi keyinchalik juda ko'plab shoiralarning yetishib chiqishi ham bunga misol bo'la oladi. Bundan tashqari Amir Umarxonning o'zi ham she'riyatga qiziqqanligi bois bu maskanda o'sha katta-katta she'riy majlislar yoki bo'lmasam hattoki Umarxonning ijodiga munosabat taqlid bugun biz taqlid deb aytishimiz mumkin Umarxonga naziralar bog'lash juda urf bo'lgan va Hazi Namangoniy nomi bilan mashhur bo'lgan shoirning Tazkiratush-Shuaro asarida mana shu davrda ijod qilgan shoirlarning nimasini faoliyati bilan, asarlari bilan, hayot yo'li bilan qisqacha bo'lsa-da tanishish mumkin. Mana shu kitobni Tazkiraning paydo bo'lishi bizga Qo'qon adabiy muhit haqida juda ham mukammal ma'lumot beradi deb aytishimiz mumkin bo'ladi. 1822 yili Amir Umarxon vafot etadi va mamlakatni boshqarish ishlari Nodiraning zimmasiga tushadi. Muhammad Alixon bu yerda taxtning egasi deb e'lon qilinsa-da katta ishlar Nodiraning zimmasiga tushadi. E'tibor beradigan bo'lsak, mana shu paytda Nodira 30 yoshda, uni farzandi juda ham kichkina bo'ladi. Nodira endi o'zi tushunadiki, bu ishni endi o'zim qilishim kerak. Mana shu yerda o'ziga maslakdoshlar topdi, maslahatchilar davom ettirdi, siyosiy ishlarni, ijtimoiy faoliyatini to'xtatmadi va albatta ijod bilan ham shug'ullandi. Nodirani avvalo shoir sifatida bilamiz. O'sha Fig'on kim gardishi davron deb boshlanuvchi ishqiy she'rlarni yod olganmiz. Bundan tashqari Nodiraning ijodi yana nimalardan so'zlaydi? Nodira o'zini devonini debochasida, albatta iste'dodli bo'lgan-ku, o'zini devon debochasida Umarxon bilan bo'lgan nimani beradi? Bahsni beradi. Umarxon bir baytni aytsa, Nodira unga javob beradi. Va ikkinchi tarafdan Nodira endi o'sha men voyam takrorlanib 15 yoshlarda bo'ladigan bo'lsa, endi ijodni o'rganayotgan pallasi va o'zini ustozi deb Umarxonni aytadi. Mana shu shoir sifatida shakllanishiga, umuman ijodga munosabati, tafakkurini o'sishida Umarxonning roli, Amirining roli juda katta bo'lgan. Bu shoiraning o'zi ham
اعتراف ایتاده. بودن تشکر نادره کت شاعر بولشده اساساً اون شو ممتاز ادبیات نیخش بولشه. این خس بیدل نه. بودن آن در آوت کن شاعرلر جامین نواین باشکه شاعرلر ایجاد نجده یخش بولگن و اوزن اثرلر ده. اولرنین تاثیر سیزلیب هم turadi. Nodira Umarxon vafotidan keyin aytadiki, ko'p o'sha ijodga berilganligini, albatta u davlat ishlarini ham boshqargan, lekin yuragidagi g'ujur men nazarimda uni hech qachon tinch qo'ymagan va hattoki she'rlari yig'ilgandan keyin devon tuzganini va bu devonga biz debocha yozganiga ham guvohmiz. 20-asr 2-chi yarmida ayniqsa Nodira ijodi bilan qiziqish boshlanadi va bu yerda juda ko'p olimlar bor, lekin Nodira devonlarini bizga yetib kelishida Mahbuba Qodirova degan katta olimni o'rni bor. Mahbuba Qodirova mana shu Nodiraning dastlab o'sha bir devonini Nodira taxallusida yozgan she'rlarini hamda Maknuna taxallusidagi fors she'rlar jamlangan devonni yetkazib beradi va keyinchalik shu 20-asr oxirrog'ida o'sha Samarqandda bir kishining shaxsiy kutubxonasida mavjud Komila taxallusli Nodiraning devonlarini yetkazib beradi bizga va hozirgi yozuvga o'girib nashr qildirgan. Demak, ko'rinib ki Nodira bir nechta taxallusda ijod qilgan. Nodira, Maknuna va Komila. Demak, turkiy tildagi she'rlarda asosan Nodira va Komila taxallusini qo'llagan bo'lsa, farsiy she'rlarda Maknuna. Nodira ham farsiy tilda ham turkiy tilda birdek ijod qilgan. Va mana shu she'rlarini janr kengligini, janrlarga, turli janrlarga boyligini ko'rganimiz ham bu mumtoz adabiyotni izchil davom ettirgan shoirlardan bittasi ekanligini va bu paytda o'sha UYC bilan bo'lgan munosabatlari 19-chi asrda mana shu Qo'qon adabiy muhitda, umuman o'zbek adabiyotida juda ham katta ikkita shoiraning ijodi barqaror davom etganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Endi shoiraning Nodiraning she'rlarini mavzu ko'lamiga nazar tashlaydigan bo'lsak, ular albatta mumtoz adabiyotdagi bosh mavzu o'sha ishq mavzusi. Lekin bilasizmi, ishq mavzusi haqida she'rlar o'qiyotganingizda ham sizga boshqacharoq bir assotsiatsiya keladi. Aniqrog'i har qanaqangi she'r o'qiganda odamda o'sha ijodkorni idrok ko'lamini, dunyo qarashini his qilish, u ishq mavzusida yozadimi, ijtimoiy mavzuda yozadimi, Nodirada mana shu narsa borda, u ishq mavzusini zamiriga juda katta masalalarni yuklay olgan shoirlardan. O'sha she'ri bor-ku, muhabbatsiz kishi odam emassiz, ki odamsan muhabbat ixtiyor et. Mana shu she'rni o'zida o'sha insonni tirikligini belgilovchi narsa bu ishq. Endi biz uni faqatgina o'sha dunyoviy kichkinagina bir insonni ikkinchi bir insonga bo'lgangina o'sha maishiy ma'nodagi muhabbat yoki tor ma'nodagi muhabbat tushunsak, bu she'rni mohiyatiga yetolmaymiz. Demak, bu yerda insonni tirikligini ta'minlaydigan muhabbat uni dunyoga, borliqqa, albatta haqqa bo'lgan munosabatini ifoda etadi. Nodira she'rlarini o'qiganingizda o'sha uning she'rlarini bosh vazifasi uning she'rlarida o'zida belgilab qo'yilgandek. Shoira o'zining kel dahrini imtihon etib ket deb boshlanadigan bir she'rida quyidagi baytlarni aytadi. Maqsad ne edi, jahona kelding, kayfiyatini bayon etib ket. Demak, bu dunyoni mazmun mohiyatini kuylashni o'ziga vazifa qilgan. Endi uning ichida qancha mavzular bor, masalalar bor. Demak, mana shuni o'zi Nodira she'riyatining diapazoni qancha kengligini ifodalaydi. Va Nodiraning she'rga munosabati, shoirlikka munosabati uni o'sha maktabga, o'zini UYC maktabini tashkil etilishi va u yerga yosh qizlarni chaqirib, katta bir shoiralarni yetkazib chiqarishi va ular orasida o'sha Dilshodi Barno ham Nodirani shoira sifatida juda yaxshi ta'riflarni bergan edi. Endi Umarxon vafotidan keyin Nodirani she'rlarida o'sha firoq mavzusi juda kuchaydi. Nodirani o'sha maxsus firoqnomalarini o'qiganmiz. Bu firoqnomada o'sha Nodirani butun istiroblari, lekin Nodira juda katta shaxs edi. Shuning uchun ham mana shu dardni yenga oldi va o'zini farzandlari bilan to umrini oxirigacha Qo'qonni mana shu xonlikni ishlarini davom ettirdi. Endi mana o'zingiz ham aytyapsiz, Karomat opa, Nodira nafaqat shoira edi, balki davlat arbobi ham edi. Ya'ni davlat rahbariga bosh maslahatchi ham bo'lgan. Uning mana shu davlat arbobi sifatidagi faoliyati haqida manbalarda nimalar deyiladi? U qanchalar shoira, qanchalar davlat arbobi bo'lgan?
birinchi nodirani devonida ma'lumotlar bor. Aytdik, qancha yo'llarni qurdirgani, bozorlarni, mamlakatni obod qilish bo'yicha ishlar qilgani, ayniqsa o'sha Mohlaroy madrasasini, Chalpak madrasasini qurdirgani. Bu endi katta madrasalarni qurdirishi o'zi uni ilmga munosabati. Mana shu madrasani o'zi nodirani ham shoir sifatida, shoira sifatida, ham katta bir davlat arbobi sifatida qilayotgan ishlarni ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari Nodiraning o'sha zamondoshlari Nodir, Xotif, yana Mushfiq, yana boshqa Hakimxon To'rani asarlarida ham Nodiraning fazilatlari, ishlari haqida, ularning Umarxon va Nodiraning hayot yo'li haqidagi ma'lumotlar saqlanib qolgan. Xotifning xabar berishicha, o'zining asarida xabar berishicha, juda ko'plab ma'naviy ma'rifiy ishlarni amalga oshirgan. Jumladan Toshkentdan, Xo'janddan, boshqa shaharlardan kotiblarni olib kelgan. Yana boshqa mana shu madaniyat sohasiga mansub bo'lgan kishilarni chorlab, mana shu yerda kitoblarni chop etish, madrasa qurdirish, bozorlarni umuman ana shu tushayotgan nimadan to'lovlardan mamlakatni obodligi uchun kerak bo'lgan ko'plab inshootlarni qurdiradi. Endi biz Nodirani qanchalik shoir yoki qanchalik davlat arbobi degan gapga baho berishimiz juda ham qiyin. Bu tarixda bunday zotlardan, insonlardan biri Zahiriddin Muhammad Bobur edi. Mana Zahiriddin Muhammad Bobur ham biz davlat arbobi desak, uni shoirligi ustun keladi. Shoir desak davlat arbobi. Nodirada ham xuddi mana shu xususiyatlarni ko'rishimiz mumkin. Endi Nodirani ayanchli taqdiri karomat opa. Mana Buxoro amiri Amrul Nasrulloh xon nafaqat uning o'g'li, nabirasi, ya'ni xonadon mansublarini, Nodira begimni ham qatl etadi. Endi o'sha paytda masalan davlat bo'lgan, shariat bo'lgan, qozi bo'lgan, mahkama bo'lgan, o'sha davrni o'ziga xos bo'lgan Nodira begimni qatli uchun qanday ayblar bilan hukm chiqarilgan? Bu haqda bir aniq bir ma'lumotlar bormi? Mana shu 1842 yilga kelib Nodiraning o'sha fojiali o'limi haqida biz tarix manbalardan xabar topamiz. Buning sababchisi o'sha Buxoro amiri Nasrullohxon edi. Nasrullohxon bu yerga kelib turli bahonalar bilan kelib Nodirani, uning ikki o'g'lini va nabirasini qatl ettiradi. Avvalo bu 19-chi asrda o'sha xonliklar o'rtasidagi munosabatlar, o'sha Buxoro amirligini o'zini yerlarini kengaytirish boshqa va umuman katta joylar egallab olish, o'sha shariat masalalar o'rtaga tashlangan shu bahona bu yerda bosib olish maqsad bo'lgan degan fikrlar bor. Nodira, uni avlodi va Qo'qondagi yana ziyolilarning katta qismi mana shu katta bir kurashlarni qurboni bo'ldi. Jahilona kurashlarni qurboni bo'ldi. Endi Karomat opa, Nodira begimni o'rganish, uning ijodini o'rganish bugungi avlod uchun qanchalar ahamiyatli? Ya'ni nima beradi u bugungi avlodga? Albatta, biz umuman ijodkorga munosabat bildirganimizda hozir mana shu intervyuda ham shoira degan so'zni ishlatdim. Aslida bilasizmi, shoira, shoir deb ajratish o'zi ham qiyin. Ular ham shoir, chunki ijodkor bu katta shaxsda, o'sha shaxs sifatida ko'ramiz. Va bugun ularning merosi nimani o'rgatadi? Mana Nodiraning yonida juda katta bir ijodkor Uvaysiy bor edi. O'zbek adabiyotini darg'alaridan deb aytishimiz mumkin bo'ladi. O'zbek mumtoz adabiyotining darg'alaridan deb aytishimiz mumkin bo'ladi. Nodirani ijodini ham bemalol shunday baholashimiz mumkin bo'ladi. Nimani o'rgatadi? Umuman adabiyot insonni shaxs sifatida shakllanishiga, dunyoni idrok etishiga ta'sir qiladigan muhim omilda insonni o'sha bir yuragini o'stirishga, ko'nglini o'stirishga, dunyodagi voqealarga munosabatni to'g'ri shakllantirishda, o'zi mustaqil qarorlar chiqarishda bir nanki estetik ideal, rostakam bir ideal bo'lib xizmat qila oladi.